Joriy yilning 4-may kunidan boshlab karantin munosabati bilan vaqtincha faoliyati to'xtatilgan respublikamizdagi barcha o'sha ro'yxatlash imtihonish bo'linmalari, ma'muriy amaliyot va transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish bo'limlari o'z faoliyatini boshlashdi. Bunda haydovchilarimiz o'sha transport vositalariga davlat raqam belgilarini olishlari, bundan tashqari o'sha fuqarolarimiz imtihonlar topshirib haydovchilik guvohnomalarini olishlari mumkin. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limi 4-may kunidan yana faoliyatini davom ettirishni boshladi. Bunda fuqarolarni qabul qilish, ya'ni yo'qolgan haydovchilik guvohnomalarini tiklash, yangi haydovchilik guvohnomalarini olish va yangi sotib olgan avtotransport vositalarini qayd etish guvohnomalarini olish va ularni almashtirish. Avtotransport vositalarini ro'yxatlash davom ettirilmoqda. Mart kuni sotib oldim. Karantin bo'lganligi sababli davlat raqamini olish imkoni bo'lmadi. Mana xizmatlar ruxsat etilgani uchun ro'yxatdan o'tkazamiz mashinani. Davlat raqamini olamiz. Mashina oldim, mashinaga metan qo'ydirdim, mana gaz, o'shanga kelib texpasdan kelib almashtirishga. Gazni deb ruxsat olish kerakdim. Tartib shartlari hammasi yaxshi. Karantin qoidalari hammasi amalga oshirib, kirishda dezinfeksiya qilib kirishyapti. Tekshirib, hamma maskada. Masofaga turib ochirib olamiz, navbatda turib. Transport vositalarini majburiy texnik ko'rikdan o'tkazish faoliyati ham boshlangan. Bunda transport vositalarini o'sha muddati yetib kelgan bo'lsa, majburiy texnik ko'rikdan bemalol kelib turib o'tkazishlari mumkin bo'ladi. Haydovchilik guvohnomani yo'qotib qo'yganim sababli o'shani qayta tiklashga imtihondan o'tyapmiz. Karantin muddatida uyda qolib shu imtihonlarga tayyorgarlik qilib, qayta bilimimizni oshirib, yana keldim. Bitta-bitta o'sha sanitariya gigiyena qoidalarga amal qilgan holda kiryapmiz. Yaxshi. Shuningdek, o'sha sodir etilgan qoidabuzarligi sababli ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, o'sha haydovchilik guvohnomalari olingan haydovchilarimiz ma'muriy amaliyot bo'limlariga borib turib, belgilangan jarimalarni to'lab, o'sha haydovchilik guvohnomalarini olish imkoniyatiga ega bo'ldi.